maza qiling toyir aka. Bu safar ham yordam bering aka. Shu ma'lumni ta'zirini berib qo'yaylik. Ha? Qo'rqayapsizmi? Aka, qo'rqayapman deb qo'ya qoling. Bo'pti aka, o'zim amallarman. Xo'p aka. Uyinga kirgan odamda alaming bormi? Sizga nima? Meni ham o'sha odamda alamim bor. Shunga so'rayapman. Kelishdikmi? Yaxshi. Kelishdi. Kechki paytga qolganini tayyorlab qo'yavering. Xo'sh, xo'sh. Qani tur. Assalom. Alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, tayyormisizlar? Tayyorsizlar-a? Tayyor, tayyor. Meni yulduzlarim. Artistlarim, aktyorlarim. Ha, tayyorsiz. Barakalla. Qani, tayyorligingizni bir ko'raylik-chi. Avvalo, bu yerni bo'shatinglar. Sizlarning joyingiz ana, sahna. Chiqinglar, ana bolajonlar, chiqinglar. Qani, yuqoriga chiqinglar. Kimni kutyapmiz? Feruza opani. Bugun kiyimlarni kiyib repetitsiya qilishimiz kerak edi. Negadir shu paytgacha yo'qlar. Shunaqami? Ha, shunaqa qilmoqchi edik. Lekin Feruza bugun kela olmaydi shekilli. Amma kim qaytayaptilar? Shunga ha, muallim qaytayaptilarmi? Unda yo'qlab qo'yishimiz kerak ekan. Xo'sh, bolalar, kiyimlar kelmas ekan. Qani, shunday borishib o'ynanglar, san'atingizni bir ko'raylik-chi. Qani chiqinglar sahnaga. Qani chiqdik hamma. Bo'linglar, bo'linglar, tezroq, tezroq. Bo'linglar. Bu meni qilishlar. Sahnada sakramanglar, sekin. Meni o'ldiraman. Qani, yaqin kelamiz? Qani shunday? Qani? Qanisi? Zo'r, zo'r, to'rinchisi. Qarang. Boshladik. Yaxshi? Ha. Ana. Ana istidod. Ofarin. Ey qoyil. Ey, shovozlar, o'tiringlar, o'tiringlar. Ey, shuncha hunaringlar bor ekan. Nimaga shuni o'qish paytida ko'rsatmay?
ketar çağlarında korsatı yapsınlar. Ha? Aynı kısa coravay. Hey, hakiki mangu birdi buldun ya o ziyan. Tugere girahparımız zor da muallim. Ha? Bunu sıhal ve. Ha, hali kimlerde kurmadiz. Bayram kunu kurasız. Ha, kuraman. Kuraman. Albatta kuraman. Şüphasız. Lekin işte valiler. Bayram kunu. Bundan da zor kılıp icra etişlerin gerek. Bayramga. Rayondan, vilayattan mehmonlar gelişadı. Taklifnomalar jo'natib bo'lindi. Qoyil qoldiringlar ularni. Agar zo'r ijro etmasanglar, imtihonni 2 martadan topshirasizlar. Tushundilaringmi? Harakat qilishadi. Ha, yaxshi. Yodda tutinglarki, sizlar maktabimizni yuzi bo'lib chiqyapsizlar. Bizni uyaltirib qo'ymanglar. Kelishdingmi? Eshitdinglar, a? Kelishdiga? Xo'sh, unda sizlarga ruxsat. Juda chiroyli ijro bo'ldi. Dam olinglar. Menda gapim bormi? Shunchaki sahnaning rekvizitlarini ko'rdingizmi demoqchi edim. Muallim, ketasizmi? Ha? Ketdikmi deyman? Yo'q, sen ketaver. Men bir pas turib boraman. Ha, nega ketmading? Ishing bormi? Ha. Internetdan ko'rgazmalar qarashim kerak edi. Uyda antenna chiqmaydi. Shu yerda ham urdizda bizda, ha? Seni qara. Mayli, mayli. Men ham uyga shunday o'taman-u, keyin kennayini olib otani yo'qlab boraman. Sen ham bu yerda ko'p ushlanib qolma. Tezroq borgin, xo'pmi? Xo'p. Xo'p, xayr bo'lsin. Yaxshi bo'ling, domla. Xayr. Rahmat, domla. Harakat qilinglar, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Barakalla bo'ldilar. Endi bolalar, yaxshilab gapimni eshitinglar. Bugungi ijroyilar direktorga yaxshi taassurot qoldirdi. Lekin bayram kuni bunda ham. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Yaxshisiz. Mana Usmon ota. Rahmat.
Rahmat kızım. Rahmat. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Thank you.
Voy, Feruza, sen uydaymidin? Men boboynikidamisan deb o'ylabman. Nima qilyapsan? Nega endi bu yerda o'tiribsan? O'zim shunchaki oyi. Boboyini ko'rdingmi? Yo'q. Senga nima qildi bolam? Mazang qochdimi? Qani? Voy. Issig'ing baland-ku, bola. Ha nega aytmaysan? Hozir dori olib kelaman. Dori ichib yuborsang tuzalasan. Assalomu alaykum, bola. Feruz uxlayaptimi? Yo'q, tobi yo'q. Voy. Hozir dori beraman, kiraver. Xo'p, xo'p. Botar! Ha, Botar! Botar! Uydamisan? Ha, Botar! Uydamisanlar o'zi? Ha, qayoqdasan? Ha, uydaman. Yur, muallimga chiqib kelamiz. Muallimnikiga? Ha, bo'l tez. Yo, hozir chiqmayman. Mehmonlar ketsin, ana undan keyin chiqib kelaman. Arazan yig'sirgin. Nima? Kemadan tushib qolmoqchimisan? Qo'y meni. Yo'q. Bo'ldi qil deyapman. Eshik tagida kutib turishibdi. Mayli. Sinfdoshlar yig'ilishgan. Sinfdoshlar? Hammasi birga kelgan. Yo'q. Yo'q, mayli, qo'y. Botir, yursang-chi. Jumagul. Kelendi, unaqa qilmagin. Bu nimasi do'stim? Jumagul, biz muallim ko'rgani chiqib kelamiz. Tunini olib bering. Erizi. Menga qara, zo'rlama, qo'y. Hozir chiqishim shart emas. Xo'p, hozir. Xo'p. Mehmonlari kechsin, kechqaman. Kemadan chiqib qolish yo'q. Menga qaragin og'irroq bo'lgan. Muallimning hurmati bor-u. To'ningni kiysang bo'ldi. Bo'ldi, o'jarlik qilmagin. Mana, yashang. Ay, yashang. Yur. Bobojon. Sen sinfdoshlar bilan kiravergin. Men o'zim alohida ko'rib chiqaman. Nima yosh bo'lamisan? Ayrilganni ayiq yer, bo'lingani bo'ri deyishadi. Yur. Mana, olib chiqdim. Qaralaring. Yaxshimisizlar? Feruz, sohpakani yo'qlab bir ayol bilan anavi kunga qiz keldi. U ayol sohpakani onasimi yoki qiznikimi bilolmadim. Kechir, boshim og'riyapti. Sen yotaver. Qayerda shamollading? Voy. Yonyapsan-u? Tez yordam chaqiraymi, Feruz? Dori ichdim-ku. Hozir o'tib ketadi. Qaraginda yana cho'zilib yotmagin. Yetib kelding, og'ayni. Qayda ketding?
کیچ بگن ده خیر دنگی لب سان. ایت بوری پیچی ترگه خطاپ مانده. کایس اینستیتوت شروع میکنه. دیت اینستیتوت که ده. اخسنج باربر گرفتی ده تو اومه. یه نوشه. بو آنها ولار ما؟ ها بیزار ولار. هر دویم شویرگی کلیشاده. ما کلار شو یاردم بلمادم. سین تو غرویگی کیت. سین کرده. آرالش ما. شلر یه وطن نقل کوشلی کارگرده. خالقی فاطیمه. من شنچه کی کوستش لب دم خوب. بار ما دیت من سینگه. اوینگه قای. بابت سین اوینگه کریبر. بار میکوی خالقی. بار. گپلاشی بوترسم مایلی ما؟ یا گپلارم یاک میابدی ما؟ یاک اشتیب من گپره بیر نما دیوت کندم؟ ها ساخ پاکن یانگی کلگلر خاقده گپریوت کندم ها؟ فیروز انا و قز آلدنم کلگنده ایسینده ما؟ مفتونه دیگنه چه؟ بلمیسم او ساخ پاکنگی کم بولده؟ سیبگنه ما تیستیز چایینو کویگینده در رو دسترخان ساگین وای قایرگی ستول یوک کو خانتاقتی کچکینه سغش میده بولارنه باغرلاری کینگ سغشده شنه قسیان بولده ما بولده آتا بابالارمز ازالدن باغر کینگ بولشکن خوب لیکن دسترخانگی قویشکه وای نامنچه دودریسن اوزلار بر نمالار کتارب کلشکندر و شلردن قویسن تیستیز قمرله خوب خوش گبزن میخمان نمگه کلیم سن؟ یا تامین کت بالدم؟ یا تامم جایده بو سینه که الگه اینه بلگنم اچون بگیم من انچه تنش بولیب قالدگه ها سینه یخش تنه بالدیک معلم من خم سینه یخش تنه بالدم سین فقط آرقدن ضربه بیرکن سن خوش میندنم ایشین بار خواه چلا خالگن ایشمزنه توگت قویمزم یا که درسو تو بیرشم نخواه لب قالدیم ای درستن بیزار بولگنم چون یتین سنفتن مکتب نه ترکت کن من درس اینم باشم گورم هم خوش اونده نمگی کلتردین منه بویرگه؟ شخمت اوی نگنم شخمت مه؟ آمان قالسن شخمت هم اوی نیمز آمان قالسن مه؟ دیمک نیتین جدی یالغز اوش میسن یالغز مه؟ یا من سیم بلن عموما اوش میمن سینه بیترش که اوکلارم نوزیم یتاده ها عبدالرزاق نمه دیدین ها معلم جنبوب قالدین ایم کلگن اینده جای سهریاتو دین که نمه بولده قرقی اپسن مینده سینده اما یاخ سینده انام من بو لیچلر اینده انام قرق میمن من نمیدن خورکم من، بلسم انسانیلی قیافه از نیو قچتن خورکم من شیاش اینده
seni xato qilayotganingni ko'ra bila turib, indamay ketsam-u. Bir xato qilib, ertaga yoshgina umring xazon bo'lsa, seni to'xtatmaganim uchun o'zimni kechira olmayman. Sohibxon Ayponovning hali ham o'sha faylasfona gaplari degin. Shot. Sen bularni orasida nima qilyapsan, Shot? Qalaysan endi? Muallim-ku. Alaming bor, tushundim. Mayli, alamingdan chiqishing uchun xohlaganingni qil. Roziman. Nahotki. Rozimisan? Ha. Men halokat bo'lgan kuni yo'q, hammasiga rozi bo'lganman. Seni sog' qolishing uchun jon kerak bo'lsa jon, oyoq berish kerak bo'lsa oyoq berishga ham tayyor edim. Afsusdaman. Afsusdamisan? Eshityapsizlarmi? Boy otamiz afsuslanayotgan ekanlar. Meni boshqa aytadigan gapim yo'q. Nima qilsang qilaver do'stim. Hammasiga tayyorman. Demak, tushunib yetsanda. Nima bo'lyapti? Sen bo'ldingmi? Qayoqqa? Go'zal muallim. Muallimni muallim urushyapti. Ey, sen afsusingni boshim guramanmi? Ha? Chindan vijdon azobida bo'lsang, oyog'imni qaytarib ber. Qaytara olasanmi? Ko'rdim, lekin kirma. Ular ko'pchilik. Bir o'zing nima qila olasan? Samar, tentaklik qilma. Axir muallim urushyapti-ku ular. Agar sen kirsang, ortingda men ham kiraman. Esingni yedingmi, bor uyga? Yo'q. Bo'pti. Lekin muallim yordam berishimiz kerak hozir. Nima qilamiz? Ha. To'xta, o'ylab olay. Ha. Odam yig'amiz. Bolalarni chaqirish kerak. To'g'ri aytasan. Hozir. Ey, bu yerda emas. Narroqqa boraylik. Ha, yur. Shahriyorga yoz. Hamma bollarni yig'ib kirsin. Jo'raga ham. Hozir. Esizdan muallim. Topkamga tosh top qo'ygansan. Sen chatoq eding. Yomon chatoq eding. Menchi, Ma'ruf ikkalangizni sinfimizni yonidagi katta tut daraxtiga chiqib olib, keyin tusha olmasdan rosa qiliq qilganlaringni eslayman. Ha, esladingmi? Uni sen chiqarib bo'ladimi? Hammamiz darsda o'tirsak, sizlar daraxtdan turib, ketma-ket muallimga tut otgansizlar. Ey, muallim o'zi ham daraxt ostida kechgacha tushirmay, poylab o'tirganlar. Bir emas, butun maktabni asabiga tegishganizda. Nima? Keyin nima bo'lganini hech aytmagansiz. Ha, hech bo'lmasa, endi ayting, shuncha vaqt o'tdi-ku, daraxtdan tushishlarini oxirgacha kutganmisiz? Aytmang, aytmang, aytmang. Va'dalashganimizni bilasiz, aytmang, iltimos. Lekin sen bilan va'dalashganim otamiz zamonasi dedi. Hozir va'dapada qopdi-da. Yo'q, aytmang, aytmang, aytmang. Ha. Rostdan ham bilging kelyaptimi o'shada nima bo'lganini? Hammamizni bilgimiz kelyapti. Ho, Porso, gapirsang-chi? Men nima bo'lganini bilmayman. Senga aytganmidi? Voy nomarte. Yo'q, aytmaganman. Ya, aytmaganman. Ya, unaqa demagini-ya. Menga hech kim hech nima demagan. Shunchaki
biz Botir bilan birga poylab o'tirgandik. He? Voy, ana halol. Botir bilanmi? Botir? Voy pismig'ey. Sendan bilasanmi deb qancha so'radim-a? Miq qitmading-a? Ye qoyil-e. Uf, bo'ldi. Boshqa chida olmayman. Shuncha yil o'tib yig'ilib qopmiz. Fursatdan foydalanib haqiqatni aytaman. Bir narsaga iqror bo'lmoqchiman. Nimaga iqror bo'lmoqsa ayt. Botir, Porsaxon. Sizlarni oldinglaringizda aybdorman. Aniqrog'i bor haqiqatni bilib turib sizlarga aytmaganim uchun aybdorman. Botir. Porsaxonni seni oldingda hech qanaqa aybi yo'q. Obbo, shu bugun ham kelamanmi? Anavi qiz qayerda ekan? Sohib bo'lsa, atrofida girdi kapalak. U bo'lmasa, qorasini ham ko'rsatmas ekan-da. Uf, sohib qayerda ekan? Kirib qo'ydimmi? Men seni deb o'zim bilmaydigan bir joylarga kelsam, qayoqdagi tanimaydigan odamlarga xizmat qilsam-u, sen hatto qo'ng'irog'imga javob bermaysanmi? Hammasi o'sha qizni deb. Mayli, to'ygacha chidab turay. Sendan alamimni keyin olaman. Qallig'i, nima? Sohbaga unashtirilgan ekanmi? O'sha qizgami? Rost gapiryapsanmi, Feroz? Buni qayerdan bilding? Yoki o'zi aytdimi? Oysi? Oysini ko'rdingmi? Qachon? Mushilarni hammasini Porsaxon emas, yoqib boshlagan edi. Nima? Nima? Yoqib? Ha, o'sha. Oqsoqola? Xullas, ish bunday bo'lgandi. Cho'zmasdan tuzroq ayta qol. To'g'risi, shuncha yildan beri hech aqlim yetmaydi. Shundoq qalin do'stlar nima sababdan yuz ko'rmas bo'lib ketishdi? Maktabni bitirgach, Porso bilan Botir Toshkentga o'qishga imtihon topshirgani borishgan. Porso institutga kirgan, Botir imtihondan yiqilgan. O'shanda ikkalasi kelishib senga maza, o'qishga kirib olding. Men nima qilsam ekan? O'qishga kira olmadim. Uyga qaytib dadamga aytsam, yuraklarining mazasi yo'q. Bu gapni ko'tara olmaydilar deb qo'rqaman. Aytmasam, yana bo'lmasa. Kel, ikkimiz ham kira olmadik deb aytamiz. Balki shunda yaxshi bo'lar. Hozir ko'chaga aytaveramiz. Sen o'qishga ketganingdan keyin men nima qilaman? Yo'q, Botir, sen tushunmading. O'qishga men ham bormayman. Kengil sen bilan birga qayta topshiraman. Jinni bo'ldingmi, Porso? Tayyor o'qishni tashlab ketmoqchimisan? Ha, yo'q, bu ishingni men ko'tara olmayman. Menga bunday fidoyliging kerak emas. Lekin umrimizning oxirigacha do'st bo'lamiz. Ayrilmaymiz degan va'damizchi. Botir, meni gapimga kir, bo'ldi. Harbiy xizmatga ketishdan avval otangni duosini olish uchun uyinga bordim. Bobojon, xayrlashgani kelmoqchi edi. Uyinga borsam, u yerda yoqib o'tirgan ekan. Armiyaga ketyapti. Yo'g'i. Tinchlik, xotirjamlikni bersin. Yurtimiz tinch bo'lsin. Oy borib omon qaytlaring. Yo'llaring ochiq, yuzing yorug' qilsin. Alloh akbar. Men qo'limni yuvib kelay. Xo'p. Hmm.
Amaki, Botirni bozorda ko'rib qoldim. Yuk tashib yuribdi. Ha?